Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Qo'chqor so'raganlarga ham qo'chqorni yaxshilari kelgan mana. Bitta ko'rsatingda bo'ladi. Ikki tish, eng kattasi ikki tish, qolgani qo'zi. Mana tishlarini bitta ko'rsatingda. Narxi o'ta arzon, o'tkazib yubormasdan videoda oxirigacha ko'raveringlar. Endi tish buzibdi mana. Mana shu qo'ylar, narxi o'ta arzon, soni 5 dona. Оптом joyiga misol qo'zilari ham borda, buni ichida tish buzmagan qo'zilari bor. Bo'ylari 80, 85 bo'ylari. Kilolari где-то 80 kilodan standart. Оптом bir joyga mana shuni 7 million so'mdan, narxi o'ta arzon bo'lgan bo'lsa, bitta layk bosib, kommentariyaga "молодец" deb obuna bo'lib kuzatinglar, obunachilar. 7 million so'mdan bermaydi shu qo'ylarni. Buni qarang, bir xilda hammasi. Quloqlari hamma yo'g'i joyida, butunlari bor. Narxini bitta olganga ham 7 million so'm. Ikkita olsang ham, оптом olsang ham 7 million so'mdan mana. Bosib yuboradigan joyi, obunachilar. Давай bosamiz, jigarlar. Qo'ylar bitta ko'rsatib bering.